Stilda Quvasoy Farg'ona yo'lida, yo'lni betida shunaqangi avtotex hamda avtozapchas do'koni zudlik bilan sotiladi. Qulayliklar va вообще dahshat. Tomoni bu joy hozirgi holatda $700 atrofida daromad berib turibdi. Agarda kim pul sanasa, bugun sanasa, ertaga shundoq pulga kirib ketadi. Hamma sharoitlar bor ustalarimiz uchun. Va oyoqlarida iPhone'ni to'pli pul. Ustalar ham issiqqina juda chiroyli holatlarda istaydi va ikkinchi etajimizda ustalarimiz uchun yechinish va kiyinish xonalari ham mavjud. Moqchi bo'lganlarga podval ham mavjud. Ustalarimizning yechinish, kiyinish xonasini ham ko'rib qo'ydim, вообще bomba. Hamma yo'q hisob-kitob bilan qilingan. Ustalar uchun, mijozlar uchun sanuzillar ham, hojatxonalar ham. Avtozapchasimiz ham 100% holatda mukammal ishlab turibdi. Zapchast magazinimizda qulaylik tomonlarini sanashda davom etamiz. Bu joyda savdo qilish uchun insonlarimizga juda ham chiroyli sanuzillar, hammom tualetlar, hojatxonalar mavjud. Bundan tashqari ikkinchi etaj ham bemalol foydalanishga tayyor holda turibdi. Joyimiz zo'rligi ham bir chekkaga surib turamiz. Xullas egasi borki, bu joy sotgandan keyin mablag'ini bir qismini katta xayriya ishlariga, xayriya qilmoqchiga mana shu joyga men maza qilib bordim. Kimda kimga kerak bo'lsa, bosib olsalaring bo'ladi.